Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Iltimos, hikoya keng tarqalish uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Bu qizning tobutini hech kim ko'tara olmadi. Bugungi mavzuyimiz shu haqida bo'ladi. Iltimos, yuragi bo'shlar ko'rmasin. Salimaning tarbiyasi juda buzilib ketgan edi. U beva onasini umuman hurmat qilmas, pandu nasihatlarini umuman olmas edi. Mana bugun ham navbatdagi tungi klublarda boshlanadigan diskotekaga borish taraddudini ko'rar. Ustiga kalta yubka va yarmi yolong'och bo'lgan kofta yubkasini kiyib, sochlarini yoygancha barchani o'ziga tortadigan xushbo'y duxisini sepib, eshikdan endi chiqayotgan edi. Anchadan beri bitob bo'lib, to'shakka mixlanib qolgan onasi zorlangancha qizini oldiga chaqirdi. Salima uf deya onasini oldiga bordi. Onasi yarmi yolong'och bo'lib kiyinib olgan qizini ko'rishi bilan dahshatga tushib, "Qizim, bunday yolong'och ahvolda qayerga ketyapsan? Bu kiyimda ko'chaga chiqmagin", deya nasihat qildi. Salima esa onasiga javoban, "Qachongacha latta puttaga o'ranib yuraman? Endi men yosh bola emasman. Xohlaganimdek yashashga haqqim bor", deya achchiq qilib uydan chiqib ketadi. Yo'lda mashinada ketib borarkan katta tezlikda kelayotgan mashina bilan to'qnashib ketdi. Shifoxonaga juda kech olib kelingan Salimaning tanasi jonsiz yotardi. Bechora ona izor adoyi tamom bo'ldi. Muslima ayollar marhumani yuvib, tobut ko'taruvchilarga topshirishdi. Yo'lda odamlar tobutni ko'tarib borishar ekan, uyda umuman o'ziga kela olmayotgan ona izor yig'lay-yig'lay bexosdan og'zidan "Sendan rozi emasman" degan so'z chiqib ketdi. O'sha zahoti yo'q, tobutni ko'tarib ketayotganlar to'xtab, dod sola boshlashdi. Sababi, tobut shunchalar og'ir bo'lib ketgan ediki, tasavvur qilish qiyin edi. Odamlar zo'rg'a tobutni ingray-ingray ko'tarib borishdi. Tobutni yerga qo'ygan zahoti atrofni shunchalar sassiq hid qamrab oldiki, inson zoti bu hidga chidashi mushkul edi. To'planganlardan hali hech kim bunday sassiq hidni hidlashmagan edi. Hatto to'planganlardan ba'zi birlari asta qabristondan chiqib keta boshladi. Hammasi shu bilan tugamadi. Marhumaning bosh qismi tomonidagi oppoq kafan qip-qizil qon bo'lib qolgan edi. Odamlar marhumani ko'tarib lahatga qo'ymoqchi bo'lishdi. Ammo hatto 4 kishi bo'lib ham murdani ko'tarisha olmadi. Shunda yoshi ulug' bir otaxon nima qilishni bilmay murdaning onasini chaqirishga majbur bo'ldi. Ona izor qabristonga yugurib keldi. Hamma bir narsani tushunib yetgandi. Marhumani yer qabul qilmayapti. Marhumaning onasi "Qizimning bosh qismi nega bu ahvolda? Nima bo'ldi?" deya yuzini ocha boshladi. Yuzi ochilgan marhumani ko'rgan odamlar baqirib yuborishdi. Sababi shunda ediki, Salimaning yuzlari qorayib, tili uzun bo'lib, osilib ko'zlari ikki tomonga ketib qolgan edi. Hikoya shu yerda tugaydi. Ey ota-onasini norozi qilib, ko'cha-kuyda yarim yolong'och bo'lib gunohlar botqog'iga botib qolganlar. Bir kuni Salimaning boshiga tushgan qismat sizning ham boshingizga tushib qolmasin desangiz, Xudoga tavba qilib, ota-onangizning roziligini oling. Ota-onangizning duosini oling. Ularning qarg'ishi otilgan o'qdir. Hikoya sizga manzur bo'lgan bo'lsa, video ostida bir dona like tugmachasini bosib, bizni kuzatishda davom eting.